Diqqat, tezkor xabar. Hammani ko'z o'ngida 3 yoshli bolani o'g'irlab ketdi. Ushbu video ijtimoiy tarmoqlarga tarqaldi. Aziz vatandoshlar, mana shu videorolik kerakli insonlarga yetib borishligi uchun, kerakli insonlar, ota-onalar ogoh bo'lishi uchun bir dona like bosib hamda kommentariy bo'limida o'zingizni fikringizni yozib qoldirasiz degan umiddaman. Hozirgi paytda O'zbekistonda bola o'g'irlari paydo bo'lganligi haqidagi xabarlar tez-tez tarqalmoqda. Hozirgi videoda ham bolani qanday o'g'irlab ketganini yashirin kamera orqali syomka qilingan. Videoni qo'yib beraman. Videoni ko'rgandan keyin o'zingizni fikringizni yozib qoldirasiz degan umiddaman. Marhamat, videoni tomosha qiling. Qancha mashinamda jo'n mashinamda. Bundan ham kattasi bor, yana bitta. Uni ham berayim. Yur ketdik, uni ham beraman. Samokating uchol. Uchol samokating, ha? Hozir to'xta. Ketdik mana sengacha. Undan ham kattasini olib beraman. Yoptim. To'xta. Shovala. Mana shular. Bir samokatingni ham o'sha ola qoling. Yur ketdik. Qo'ling ber. Men senga dahshatini olib beraman hozircha. Yaxshimisizlar? Hormang, charchamaysizlar. Agar mumkin bo'lsa, sizga bitta savolim bor edi. Mana shu samokat uchib yurgan bola siz o'g'lingizmi? Ha. Shu o'g'lingizga siz oilada begon odamlar bilan muloqotga kirishayotganda nimalarga e'tibor qaratish kerakligi haqida o'rgatganmisiz hech? Ha, bu haqida ko'p gaplashtiramiz. Dadasi. O'rgatasiz. O'rgatamiz. Agar qarshi bo'lmasangiz, hozir bitta eksperiment o'tkazib ko'ramiz. Siz bunga reaksiya bildirmay turasiz. Men farzandingiz yoniga borib, u bilan birga o'ynab, o'yinchoq berib, uni aldab, o'zimni mashinamga olib ketishga harakat qilib ko'raman. Va o'zingizdan bilib olasiz, farzandingiz begon odamlar bilan muloqotga kirishda ehtiyotkormi yoki yo'qmi, bu o'zingizga ham qiziq bo'ladi. Agar rozi bo'lsangiz, men sekin borib gaplashib ko'raman farzandingiz bilan. Yo'q, rostdan ketib qolsanglar. O'zingiz kuzatib turasiz. Mashinam oldigacha olib boraman, keyin qaytib olib kelamiz. Mayli. Rozimisiz? Mayli. Kelishdik. Fuga jon, samokating namchi zo'r. Kelmasan uchiraman. O'tir. Sen o'zing oyog'ing og'rib ketdimi? Ha, oyog'i og'rib ketdim, o'zim uchirayim. Yur chiqani mana, mana uchiradi, qara. Mana qaylamasi. Mana qaylamasi. Shundoq qilib ortiga qaylamasi, qarab tur. Bu yerga qaytiring. Yoqqa yo'q. Mana pistoletlari, mana pistoletlari, mana avtomati, mana o'qlari bilan otadi. Bu senga. Mancha mashinamda jo'n mashinamda. Bundan ham kattasi bor, yana bitta. Uni ham beraym. Yur ketdik, uni ham beraman. Samokating uchol. Uchol samokating, ha? Hozir to'xta. Ketdik mana sengacha. Undan ham kattasini olib beraman. Yoptim. Endi to'xta, to'xta. Shovol. Shovol. Mana shular. Bir samokatingni ham o'sha ola qoling. Yur ketdik. Qo'ling ber. Men senga dahshatini olib beraman hozircha. Samokat. O'z yaxshi ko'rsam shunaqa o'yinchoqlarni? Ha? Bor. Ha? Ha? O'z mana shunaqa o'yinchoqing bormi yo'qmi? Mana shunaqa o'yinchoqing bormi? Yo'qmi? Mana hozir mashinadachi. Bundan ham zo'rini olib beraman senga. Kattasi bor mashinamda.